Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilab. Bugun biz to'xlilarga to'xtaldik do'stlar. To'xlilarni videosini chiqarmaganmiz. Mana bunday joyini ham topmagandik, lekin mana topdikki, bir joyda, mana shu yerda nechta to'xli bu yerda? 170 ta bir joyda to'xli. Bu yerda hozir so'rayapmiz, 2 in ekan. 2 in. Bu qaysi oydaki bular endi? Bo'ldi, yanvarski bilan. Aha. Mart oyini to'g'risi. Tushunaldi. Demak, yanvarda mana bu katta-kattalari yanvardik-a bular. Ana bu sariq emilmilasi bor-ku. Aha. Shular yanvarski aka. Sariqlari quloqiga sariq em bilamasi bor, yanvardik-a. Sirg'asi. Mana bu sirg'asi yo'g'i. Sirg'asi yo'g'i. Mart oyi. Mart oyi. Demak, o'zi bilinib turibdi, sal maydiroq, lekin bularni martdikini ham kattalari bor ekan ichida. Martdikini ham kattalari bor ekan. Yanvardiki ham mayda, yanvardikidek bo'layotibdi ba'zilar, lekin maydaroqlari to'g'ri bilinib turibdi. Mana bular nima unga nisbatan shu getdagidek 3 sm, 2 sm bilinib turibdi. Xo'p, bular demak hammasi nima ya? Hammasi urg'ochan, erkak yo bo'mroqmi? Hammasi urg'ochan. Demak do'stlar, mana shu yerda bitta maslahat beramiz. O'zim qo'y qilaman, o'zim tarbiyalayman degan uchun hamma viloyatga tushib ketaveradi. Lekin ko'chatni ham misol uchun mana shu paytda olib borib eksangiz juda yaxshi bo'ladi-da. Har qanday qo'y ham, nima ham, lekin bular to'xlilar o'sha borgan joyiga tez moslashib ketadi. Buni shu yoshi katta va shu cho'ponlardan so'rasangiz ham, tajribali insonlardan so'rasangiz ham aytishadi. Katta qo'ylarga nisbatan mayda qo'ylar tezroq moslashib nima bo'lib ketadi, o'rganib ketadi. Xo'p, bularni endi necha puldan beramiz? 2 million 600 mingdan narxi. 2 million 600 mi? Qadalgan narximi? Yo'q, kelishamiz soniga qarab. Nechta olishiga qarab, a? Ha, bunda 170 ta to'g'li aka bo'ldi. 170 ta. Agar hammasini bu joyda olaman deydigan chiqib qolsa-chi, necha puldan beramiz? 2 dan balandiga gaplashaveramiz, 2 dan pastiga bitmaydi. 2 dan tepasiga bitadi, ha? Ha, 2 dan tepasiga, 2larga ham to'g'ri kelmaydi. Sarkani qo'shib berayormaymizmi? Yo'q, sarka sarka to'g'ridan qimmat. Sarka to'g'ridan qimmat, ha? Shuni ochib ko'rsa, indamang, mayli, yoyilsin, yoyilsin, mayli. Agar hammasini olamasa, 2 sarka qo'shib beraman. Hammasini olaman desammi? Hammasini olamasa, 2 sarka bonus. Bonus, ha? Javob. Bo'ldi. Zo'r gap bo'ldi. Joydan ushladim-da, lekin men ham. Pastga tushiring, pastga tushiring. Ham yo pastga chaydab tushiring, chiqib bitta ko'raylik, hammasi tepaga chiqib ketsa ham bo'lmaydi. Ana holatlarni ko'rsataylik, lekin yiriklari, yaxshilari ko'p ekan. O'zim qo'y qilaman deganlar uchun, lekin haqiqatdan har bir kelgan odam, ko'rgan odam o'zi tushunadi. Qo'ylarimizni sifatlari yaxshi do'stlar. Ko'z tegmasin. Mana bu nima deydi? Qulog'iga nimasi isirg'asi yo'qlar, maydaroq ekan-u, lekin hozir ularni asosiy hozir o'zgaradigan payti emas-da. Bu tarafdan ham o'tib olay. Bular bahorga o'zgaradi-da bular. Bular bahorga o'zgaradi. Ha, bahorga, lekin haqiqatdan zo'r o'zgaradi bular. Bu tarafdan ham olaylik. Mana bu videoga lekin like bosib qo'yishni unutmanglar do'stlar. Bunaqa videolar to'g'ridan to'g'ri o'sha atalarni o'zidan, cho'ponni o'zidan bunaqa videolar hamma ham qo'yavermayapti, lekin biz sizlarga mana shu xalqimiz uchun o'sha istak talablariga qarab bunaqa qo'ylarni mendan so'raganlar ko'p edi. So'raganlar ko'p edi, vaqt bo'lmayotgandi. Bu qo'ylar daje nimani ichida edi, qo'ylarni ichida edi, lekin mana bir vaqt topib bir vaksina qilishgan ekan. Shu vaksina qilgan payti birdaniga ayirib olishdi. Ayirib olish qildi aka, bir zut mana jigar qutga o'kal qildi aka. Ha, o'sha aytaman-da, vaksina payti ayirib olindi, bo'lmasa qo'ylarni ichida yurgan edi bular ham. Shu katta-katta qo'ylarni ichida. Hoppa, bitta bu tarafdan ham ko'rsataylik. Vaksinalar tugadi? Ha, oxirgisi to'liq tugadi. Ha, tushunardi. Ushbu yana bir oydan keyin chaqqitga bitta dori beraman bo'ldi. Ha, tushunardi, tushunardi. Bir oydan keyin yana chaqqitga bitta qilinsa bo'ldi. Qolgan hamma vaksinalar qilingan, ha? Branzot, ana u undan oldin nimaga ham bo'luvdi bular? Ota nima edi?
çiçekke. Ulaga bo'lgan tushunarli. Simqurt hammasi bo'lgan. Mana shunday do'stlar. Ko'rgan qo'ylaringiz, mana ko'rsatdik, tanishtirdik. Albar kimgadir ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bemalol ushbu qo'yilgan nomerlarga aloqaga chiqib, kelib, ko'rib, savdolashib olib ketaverasizlar. Mana do'stlar, shu yerda videolarimizni yakunlaymiz. Barchangizni ko'raysizlar, mana shunday bir qo'tan qo'y bo'lishini tilab qolamiz. Assalomu alaykum.